Hamma kutgan onlar keldi. Bilmasam bildingizmi yo'qmi, lekin buni hattoki ko'chada yurgan lo'lilar ham kutib, intiqlik bilan kutdi. Bizda bir juda ham kuchli Minecrafter qaytib keldi. U Minecrafter va YouTuber. U Minecrafter esa aytmayman. Chunki siz bu videoda 100 ta like qilsangiz, keyingi videoda aytaman desam hazil. Bu Minecrafter Redrock. To'xtanglar, to'xtanglar, aytishim bilan shoshilmanglar, ay, kirib ketishga. Like bosib ketinglar. Ha, u keldi, lekin bir necha kun oldingi videosida man oldinga o'xshab zo'r-zo'r videolar chiqarmayman deb aytib ketdi. Kelinglar, shu joyini qo'yib beraman. Videolarimiz oldingidaqa katta bo'lmaydi. Faqat sizlarga qiziq bo'ladigan joylarni terib, terib, terib. Mana eshitdinglar, bo'ldi. Keyin mani kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki 2000 ta bo'lishim kerak. Keyin mani obunachilarim bo'lsa, Redrockka shu videosiga kirib turib, eng oxirgi, ya'ni eng oxirgi videosiga kirib turib, Peterdan salom deb yozib qo'yish esdan chiqmasin. Unda keyingi videolarga ko'rishguncha man ketdim.